Qani kelin, pasha, qo'shnilarga bir kelin salom. Voy, ayiqlardan kelin qilibsizlar-da. Uzr, oyijon, kelinchak kiyimimni kiyishga ulgurmadim, shoshayotgandim ishga. Endi yangi kelinsiz, eringizni chiroyli kiyimlaringizni kiyib kutib oling. Xap, bo'ladi. Man keldim. Assalomu alaykum. Nima siz? Eng chiroylisi shu-da, oyijon, eng qimmati yana shu. Ertaga onamni tug'ilgan kunlari, ishxonangdagi animator o'rtoqlaringni olib kelib, bir chokka qilib nishonlamaymizmi? Bo'ldi, yes qilamiz. Oyijon, tug'ilgan kunlaringiz bilan, umringiz uzoq bo'lsin. Rahmat. Voy, mana buni shirinligini qaranglar. Voy, buni ichida kim barakat. Voy, erkalanishlaringdan aylanib ket. Voy, o'ling. Anaqa o'zi ko'pchilik buni ichida chiroyli odam bor deb o'ylaydi. Voy, men ham bitimni to'kib o'ynagim kelyapti-yu, uyalyapman-da. Если что, mashinada ikkita ayiqchali kiyim bor, oyijon. Bizligimizni hech kim bilmayapti, kelin. Ha, mazza qilib o'ynayvering, oyijon. Biza tekshiruvdanmiz. O'g'irlik bo'lgan. Hamma yuzini ochsin. Kelin, tushing, tushing, foydasi yo'q. Ikkalanim hech maskangni. Sharmanda bo'ldingiz, oyijon. Ikkalamiz ham birga sharmanda bo'ldik. Nima qilyapsan, Zebo? Ishimni yig'ishtiryapman, bolamni o'yladim. To'g'ri qilibsan bolani o'ylab. Man bo'lsam sani o'yladim. Nima bu? Mana. Bo'ldi, bo'ldi, yopamiz. Senga hayajonlanish mumkin emas. Ha, doktor Amitga hayajonlansangiz tug'ib qo'yasiz. Tug'olmasam ko'rsatarsiz. Va nihoyat bugun kelinim bilan dambiramni olib chiqaman. Umarovni otasi kim? Amanman, lekin oyisi qani buni? Mana bu bitta-ku. Qanday 500 ming yonimizga qolsin deb o'zimni o'zim kutib olishga chiqdim. Umarov oyisi zo'r. Bugun yengi harakat. Bu issiqda buni ichida sizga sabr. Da. Bunaqa ishlaydigan odamlarga ham sabr. Da. Boshingizdan o'tkazib ko'rasiz qanaqa ishlashligini. Ha, birinchi marta sinab ko'ramiz. Endi yangi kelinsiz, eringizni chiroyli. Ayiqchadan buka buka ketdi. Ichida o'ynasa bor, lekin odam вообще qizib ketadi, qaranglar. Voy, mana buni shirinligini, da erkalang. Voy, mana buni shirinligini, voy erkalar, voy asal. Anaqa o'zi ko'pchilik buni ichida chiroyli odam bor deb o'ylaydi. Bizchi odamlar ichiga kiraylik-da, prям yorib. Odamlar ikki joyga chekilib просто tomosha qilsin. O'ynayapsiz. Bu operator mundoq boradi biza. Biza ozgina yurib kelamiz. Shokir bu tomonga umuman orqani qaratmang. Qaratsangiz ham движение. Ertaga chaqiraman, zo'r zo'r ochildinglar, keluvinglar ham joyini, давай, oyoqlarni qimirlatib. Давай, давай. Да, zo'r zo'r. Ham yonbachasiga ham tarafdan titrab, давай, давай. Aylanib ketdi. Voy, o'ling. Nima qilyapsan, Zebo? Ishimni yig'ishtiryapman, bolamni. To'kib o'ynagim keladi-yu, uyalyapman-da. Sharmanda bo'ldingiz, oyijon. Lekin mana bu tam yopilsin. Qizlar, shuninglar. O'ynayapsizlar, o'rta ikkita o'yinchoq jinnimi bular, nima bu? Qoch qanaqa nima qilarkin-da? Da, yaxshi, yaxshi, yaxshi. Yaxshi. Zo'r, oyoqlarni ko'tarib, oyoqlarni ishlatmayapsizlar. Bu tomonga umuman orqani qaratmang. Qaratsangiz ham движение bilan. Da, zo'r, zo'r. Zo'r, zo'r, zo'r. Zo'r, zo'r. Qo'llarni tepalarga qilib, давай, давай. Bu ketibdilar. Voy, futbolkani. Voy, qaranglar, mana shuncha suv. Gap yo'q ekan, bor, вообще qiyin. Zo'r, zo'r, zo'r. Bugungi syomkamiz zo'r o'tdi. Hammaga rahmat, chotga o'tdi. Har doimgidek yengil. Biz ishimizni yaxshi ko'ramiz, shuning uchun bizada syomka doim yengil o'tadi. Hammaga rahmat.